Davran bizmen aka. Shularni bilaman, yaxshi taniyman, yaxshi olib turibman. Bo'ldi. Ketay, tanka qo'shma, tur joyingdan. Sen men yertaga ham olishtirishim kerakmi? Turay, Sheralining bolasi. Hayda. Meni oldimga umuman qarangni ko'rsatmaysan keyin. Tez yo'qol. Ya bilaman men buni, o'zim yaxshi ko'raman. Shuning uchun ham 3-4 marta olishtirayapman. Bitta 5 yashar ot 500 ming so'm puli bor, e'lon qilaman. Mayli, shunday tursin. O'rtoqlar, hamma eshitsin. Buyog'i mana Xudo taologa million marta shukr. Obi xovoni ham qarashib turibdi. Eslanglar, Bahrom Avazov jahon chempioni kurash qilganda yomg'ir yog'ib, jalaga botib, dabdalamiz chiqdi. Katta keksa polvonlarimiz ham. Halol. Ekor, kim bu? Kason bitta qasaqcha alinglar ey. Sherbek otanga rahmat zotingdol. Birinchi tabaqa olishaman degan polvonlarni davraga chaqiraman. Avvalo sulton suyagini xo'rlamaydi. Kason farzandi Mansur polvon, Jalol polvon ke. Ke, jammi. Baxtiyor polvonning uli Bahrom ke. Aka. Hamma joyda to'yni qilgan, tadbirni qilgan, xizmat qilgan elning o'rni bo'ladi. Ke. Boltaboy Boltayev. Xorazm kel. Sherali Jo'rayev jahon chempioni. Davraga kel. Alisher Xorazm. Kel Zohiddin raqibi. Bitta qarsaqcha alinglar, men chaqirayotgan polvonlar keladi davraga. Fazliddin polvon. Meyliyev. Qarri bo'lsang ham, keksa bo'lsang ham otangga rahmat, yaxshi olishayapsan. Jura qamashi kasbi kel. Bitta qarsaqcha alinglar ey. Alisher kelyapti o'rtoqlar. Boltaboy Boltayev kelyapti. Haqiqiy Jaloliddin Manguberdining avlodlari ana davraga kelyapti. Orqasidan sekin Amir Temirning nevarasi kelyapti. Sherali Jo'rayevga bitta qarsaqcha alamiz o'rtoqlar. Bir qatar bo'lib o'tiringlar polvonlar, sizlarni el ko'rsin, xalq ko'rsin. Bir duo olsin sizlardan. Xush kelibsizlar. Zo'rmiz Boltaboy. Alisher boy zo'rmiz. Keling o'tiringlar. Xush kelibsizlar, qadamlaring qutlug' bo'lsin. Bizlarning Qashqadaryodan ham xuddi sizlardek. Buxoro erkin kel, Buxoro. Xullas birinchi tovoq olishaman degan Surxondaryo Zohid, Poxit, Baring kel. Kitob Jalol. Nishon Arslon. Endi sen ham mayda polvon emas, kelaver. Erkinjon ke. Kamerachilar o'tirib olinglar iltimos. O'tirib. Ayla odamlar ko'rsin. Erkin xush kelibsan. Buxoroda qarindoshlar zo'rmi hammasi? O'tiringlar. Muhammad Nodir kel. Boris Yakkaboq. Bo'ldi, qolgan men chaqirmagan odam kelmasin, o'lmas. To'xtanglar turkman bolalar. Baris kelsin, Yorqin sen ham kelmay tur. O'zim chaqiraman uka. Sizlarga alohida tovoq bor. Endi hamma tovoq desa kelib yotmanglar. Sal o'xshaydigan odam kelsin. Jalol Xorazm kele. Xorazm Jalol. Beshkin Shahboz. Nima bo'ldi? Ey, polvon o, sakrama. Surxondaryo, og'ir bu. Og'ir vazmin bu. Farqi yo'q, sen xafa bo'lganingga biz xafa bo'lib qolmaymiz. O'tir olish intizomga rivoya qil. Ishbola qila olmaysan, botir bilan hamma joyda olishaverasan, ko'chada ham olishasan, shu yerda ham. Vahma qilma. Sendan tak. Hurmatli polvonlar, hurmatli to'y tashkilotchilari, hurmatli tomoshabinlar, bitta narsani men aytmoqchiman. Agar kurashimiz halol bo'lsa, halol yiqitishsak,
Ertaga mana yurtboshimiz 500 ming dollarga arziydigan sovrinlar beryapti. Nima uchun? Shu millatning faxri uchun, ori uchun, O'zbekistonning shon shuhrati uchun. Demak, biz ham bu yerda halol qilsak kurashlarimizda yiqitganga zot beramiz, to'yda egasi ham tomoshabinlar ham eshitsin. Polvon chiqqanga zot qo'yamiz. To'g'ri, bosh sovrin yoki super sovrin yoki bosh tovoq degan gap bo'ladi. Bizlarning Qashqadaryomizning hozircha zo'r polvoni Sherali deyapmiz hammamiz. Surxondaryonikini Zohid deyapmiz. Xorazmnikini ayla Boltaboyimini Alisher deyapmiz. Shu uchun nima deysizlar xalq? Qashqadaryo deganlar qarsaq chalsin bo'lmasa. Key Sherali mana men hamma xalqni rozi qilaman, xalq rozi, Xudo rozi. Tabriklaymiz. Alisher. Bolta. Mana ikkita Jaloliddin Mangiverdini manglatdan keyin polvonlardan taklif kelyapman. Men mayda polvon qo'ya olmayman. Davraning zo'ri mana shu ekalang hozir. Boltaboy ke. Erkinning tengi bor, sen jasadingni qara, men jasadimni qara. Bitta qarsaqcha olinglar o'rtoqlar. O'ng qo'limda jahon chempioni. Muhtaram yurtboshimizning 50 ming dollarlik sovrindori. Qashqadaryo farzandi, G'uzor farzandi. Sherali Jo'rayevni bitta olqishlayik xalq. Katta rahmat. Chap qo'limda ko'p karra turnirlar g'olibi, jahon chempionati ishtirokchisi, Xorazm farzandi, Jaloliddin Manguberdining nevarasi, Boltaboy Boltayev degan bitta olqishlayik o'rtoqlar. Bu ikkalasining sovrini eshitamiz. Beş yaşar ayıratıgan atı var. Bir milyon som zatı var. Bitta karsak çalınlar. Körüşün. Yaktakti keniş giyip gelasız. İştip koyun. Neçiyaga? Hiç nerse yok. Mana Sherali ap git mana. Sen halktın vakilisin. Birinci tabaka bakavullik kıladı. Nurullah Polvon. Kasan farzandı. Bitta karsak çalınlar. Batır Polvonning nima edi zoti? 100 dollar 500 ming so'm zotini bering, boring. Men Polvonning hurmatini 10 martagacha qilaman. Alisher ke. Suhrob qayerga ketdi? Endi bunday men palancha, pistancha demak, yoshlardan ham polvon kashf qilishimiz kerak. Joning boring. Kelajakdan umiding boring, menga qara. Men emas, Qashqadaryoning polvoni emasman, men bir oddiy pensiyaga chiqayotgan oqsoqolman. Yuragingda o'ting boring, chiq. Men lekin nechiyaga zot berdirmayman. Avaz aka, bermaysiz aka. Arslon. Uka, sen kichkina odam emassan, lekin men seni bekarga taklif qilayotganim yo'q. Jalol, Kason. Mansur qani, Kasonning ori bor-ku. Mansur. Meni shogirdimmisan bu yerga? Ha, mazang yo'qmi? Unday bo'lsa sabzni puldan biz uyga jo'natasan. Bitta qarsaqcha olinglar, unga indamadim. Sen oting kim? Erkin aka. Akalar, men shunday unga chiqmayman, menga chiqmayman degandan keyin men qanday bakavullik qilaman, vijdonsizlik qilib? Palonchaga chiqaman yo'q, pistonchaga chiqaman yo'q, chiqasan. Bu yoqqa ke. Boringa shukr, qag'ari. Bitta qarsaqcha olinglar o'rtoqlar, mana erkaklar bor hali. Men palonchaga chiqaman, hamsayamning uliga chiqaman.
Çıkmaysan. On kolumda. Alisher Polvon Xorazm farzandı. Bitta olqishlay Qashqadaryoliklar. Rahmat sizlarga. Chap qo'limda jahon chempioni, universiada chempioni, yarim faxriy polvonimiz Fazliddin Meyliyevga bitta qarsak chalamiz. Bularning savrini Anvar aka. Nor tuyası var, 500 bin som zatı var. Sahip balon bakavlılık kıladı bularga. Men, yakşı kiyimdi ki kucaklaşıp görüşesler. Cura kasbı bir yakaki. İrkinen bir kesim kanı iki avdan bir avda kult eyleydi. Otanga rahmat. Ha sen ham tovoq bor, shoshma. Jalol olsha bundan keyin. O'ng qo'limda kasbi qamashidan jura polvon, bitta qarsaq chalamiz. Anvar aka tez-tez meni yonimda turing. Chap qo'limda buxorolik ko'p karra musobaqalar sovrindori, O'zbekiston chempioni, xalqaro turnirlar sovrindori Erkin polvonga ham bitta qarsaq chalamiz. Bularning sovrini Xolmirzak Abdullayevning nomidan 100 yashar hukkizi bor. To'y egasining nomidan 500 mingi bor. Keng ishyakda kiyib, bularning bakavli Aziz juralarga bakavlsan sen. Bir hukkiz 500 ming so'm pul. Jalol. Mana shu ikkoving bir qatar tur, qaysisiga taylasang tayla uka. Otanga rahmat. Hazır koşağımız şaşmaya durun. Halakıt vermeye durun lan. On kolumda Kasan Farzandı. Jalol Polvon, Jahon Çempiyonu yaşlar ortası da. Çap kolumda Navoiydan Jasur Polvon. Bularding savrını. 100 yaşar hukkizi var, 500 bin son pulu var. Kuruşasan. Bularding baka öyle, tuhtap dur, tuhtap dur. İşen boğum kanı. Aksakalım, işen boğum. Siz bana iki avga bakavlılık hizmet kıp verin işen bu ham duanız doladı. Bağırıp kiyinip tayar bu genler. Jalol Xorazm kanı. Jalol kanı. Alışıp git mehman sen bizde mehman otayı huda degen. Mo'min aka Avaz akaning o'rtog'ining nomidan 500 ming so'm birinchi tovoqqa qo'shan keldi. Yozib Anvar aka, menga obar bering Bobishjon. Pulni obar beringizlar, topshiringizlar. Birinchi tovoqqa qo'shib yozib qo'ying, keyin e'lon qildirasizlar menga yana bir marta. Bitta qarsaqcha olib qo'yinglar Mo'min akaga ham. Anvar aka bularga sovrin. To'xta. Xorazm Jalol ki? Xohla bunu tanla, xohla bunu tanla. Ki bolam? Kel Jalol, ki ikki odam bilan urg'ur. Endi bunday da, olish halol bo'lsin. Men Xorazm bilan Xorazmni qo'yayotganim yo'q. Ki uka, olish. Joning boring, Yakkabog' Nodir bilan Muhammad. Ikkoing tanla bittasini. Ik bunisini birong, bunisini birong. Ki. Kel uri ikkoing o'zi. Jalol kel uzoqdan kelsa kurashib ket. Ha Jalol, qoldiga qarab nima qilasan? Kel uri bittasiga. Keyuka. Ha otanga rahmat. Bor ekansan-ku. Xorazm farzandi Jalol Polvon Qashqadaryo farzandi Botir Polvonga talab qilyapti. Bularning savrini. Bir hukkiz 500 ming so'm puli bor ko'rishing. Bularga bakavlilik qiladi Otabek Polvon. Chimdan. Sizlar bakavlilaring bormi? Qolgan hamma o'tirsin tovoqdan boshqa. Kimde kim bilan ko'rishtirib bakavlini tayinlagan bo'lsam, har burchakka tarqab olishni boshlayveringlar. Vaqt 25 minut. Tavoqlar 25 minut. Nechiyami ketaverasan Moskvaga? Arslonga kim keladi?
Chekkadan kim boru? Xorazm, Buxoro, Surxondaryo. Nodir? Og'ayni? Sen oting kim? Ke? Men tushunmadim, sizlar bilan xala-xala o'ynaymanmi men, akam, amakim, qarindoshim. Ey, qamashilik bachcha bu yoqqa kel. Baris bu yoqqa kel. Ekangan bu yoqqa tur joyingda ne? Tur, o'zbekcha gapga tushunasanmi? Ya zo'rmisan? Sherbek bu yoqqa kel sen ham. Sher Muhammad Jangriyev qani? Surxondaryo. Sher Muhammad Jangriyev bormi? Muhammad ayla o'tiribdik. Keling. Bo'lmasa bunday, hamma palon o'tirib tursin, pichi dam olaylik, davay. Arslon, senga katta rahmat, bitta qarsak. O'tiringlar, hammang o'tir, bor naxi. Sho, men senga elanmayman. Bor, bor joyingga o'tir, chaqiraman, bor. Sho, tovoqlarni olishtiraveringlar. Hamma o'tirsin joyiga. Birinchi tovoq, ikkinchi tovoq, uchinchi tovoq, to'rtinchi tovoq chiqsin. Hech kimga elanib olishtirmaymiz, xohlaganimizdan. O'tir joy-joyinga. Kosonning Sobir polvonidan 500 ming so'm qo'shan keldi tovoqlarga, mang. Anvar akan odamlar, tez kelib. Kosonning Sobir polvoniga bitta qarsaqcha olib qo'yinglar. Jobiri qani Jobiri, yana bir Jobir degani ham bola ibati bor edi. Qurbonov. Ali amakisining nomidan yana 500 ming so'm tovoqlarga sovrin keldi. 1 million. 1 million sovrin keldi, bitta qarsaqcha olib qo'yinglar. Qo'shanda boravering, malades. Hammalaringa rahmat, o'tirib kurash tomosha qilamiz o'rtoqlar. Tovoqlar chiqib mayli birinchi tovoq 15 minutdan keyin chiqsa ham bo'ladi, qolganlar chiqsin. Davraga chiqinglar, olishaveringlar. Menga ham bir o'tiradigan joy kerakmi deymanda. Bobish menga choy beraman deb edi, bilmayman, tomog'im ham bitib qoldi. Arslon, senga polvon keldi uka, kel. O'sha 100 dollar senga bosyapti. Yes. Nishon Arslon, kel. Bitta qarsaqcha olinglar-da, Arslonga polvon keldi. Bor ekan-ku erkaklar. Malades. Arslonjon kiyinib kel ota. Bir qultum suvmi choymi bobish? Bir qultum suvmi choymi? Sodiq polvon 5 tavoq. Nechi pul? Sodiq polvonning nomidan 500 ming keldi qo'shan, qarsaqchalamiz o'rtoqlar. Murod oshpazdi. Murod oshpazdi. Murod oshpazdi nomidan 200 ming qo'shan keldi, bitta qarsaqchalamiz o'rtoqlar. Rahmat aka, oshpaz bo'l, oshingizga baraka. Ke. Otanga rahmat. Bobish haqiqiy o'g'il bola ekan. Nork aka sizni bugun o'ldirmayman, tomog'ingiz bitib qolmaydi dedi. Rahmat. Hozir, ular qo'yib yubor. Ke uka, mana chap qo'limdan ke. O'ng qo'limda. Hozirgi davrda bemalol birinchi tovoq, ikkinchi tovoq olishsa bo'ladigan yosh kamtarin polvonimiz Arslon polvonga bitta qarsaqcha olamiz, nishon. Chap qo'limda, unga talab qilib kelyapti. Mirishkordan Nurbek polvon. Anvar aka bularning savrini. Bobish 100 dollari bor. Kimni hisobidan? Bobishning hisobidan 100 dollari bor. Sherbek, olishtirasan ikkovini. Ko'rishing. Kengishroq yakda kelib kenglar, malades. Mana Sherbek mana yerda olishtiradi. Shu yerga kelaver, ma. Bog'ni ko'rib turibsiz. Ah.
Yok. Hakikaten. Bugünkü de abi ha, bugünkü de davra özü bugün yok. Hüsnüt Sartaraş'tı namıdan birinci tavaka 100 bin son pul geldi. Kelin pulçu. Bana şu yaş yigitimizge. Kanana sahip. Sahip can. Senin izbosaring mana shu olimpiadaga boradigan. Shunga bitta para top, keyin yaxshi bitta sovrin qo'yamiz. Suqrob sen loyiqsan tavoqqa. Shunday polvon topkim, bo'yi ham, vesi ham to'g'ri kelsin. Davurxon Karamatov olimpiada sovrindorining nomidan davraga 200 ming so'm qo'shan keldi, oboring. Rahmat. Fozilxon rahmat. Olishingizlar polvonlar endi sekin-sekin tavoqlar chiqaversin, o. Birinchi tavoqdan boshqa hammang chiq. Davraga chiq. Yigirmasakkizinchi noyabr kuni 10 ta ot, 10 ta tuya, 10 ta ho'kiz, 25 ming dollar sovrin o'rtaga chiqadigan bitta katta kurashimiz bor. Miraki posyolkasida. Bitta qarsaqcharinglar to'yda egasi mana jajji polvon. Yakutiyada oltin zavodda ishlaydi. To'yla muborak bo'lsin oldindan aka. Albatta boramiz. Zo'r bo'ladi kurashingiz. Ayritom qishlog'ida 19 noyabr kuni katta kurashga taklif qilamiz. Behruz Palvonning nomidan 200 ming so'm tavoqlarga qo'shan keldi. Bitta qarsaq chalib qo'yinglar. Ko'rmisiz, mazam. Ey, qanday? Kayfiyatingiz yaxshimi? Nima qilayin? Aka, shu birinchi tavoqqa 200 ming so'm, ikkinchi tavoqqa 200 ming so'm. Yo'q, 400 ming so'm sami so'mdan aytaman. Ismingizni aytinglar. Akram Palvonning nomidan tavoqlarga 400 ming so'm keldi. Akramning bolalari ham olimpiya chempioni bo'lsin. Amin Allah akbar olimpiada chempioni bu otang to'y qilib bersin. Malades. Ana shunday yaxshi niyatli odamlar kasonda juda ko'p o'rtoqlar. Olishinglar. Soyib nima qilding Suhrobda? Bo'lmasa mana Sherbek bitta odam top kasonning odami bir olishtiraylik. Tavoq qo'yamiz shunga. Kasonning obriyi bor. Sherbek balvon bilan kasonlik Sherbek Suhrob polvon yakkabog'likka ikkita boshqa viloyatdan polvon bo'lsa kelsin, to'g'ri aytdi soyib. Lekin Qashqadaryodan kelmasin. Davay, olish davom et. Tavoqlar, men e'lon qilganlar nima chiqmayapti? Davra savuyapti, men maydabachalar qo'yib beraman bo'lmasa. Birinchi tavoq ham davraga chiqsin. Ikkinchi tavoq ham chiqsin. Uchinchi tavoq ham, to'rtinchi tavoq ham hammasi chiqsin davraga. Davay. Olishni boshlanglar bakavullar, qo'llaringda chek bor, chaqiringlar tez-tez. G'ayrat qilinglar polvonlar. Bitta qarsaq chalinglar.
Kasanlıklar, yana bitta qarsaq çalınları. Jalol Palvon Kasan tumanidan halol g'alaba qildi. Boltabay Boltayev davraga marhamat. Otanga rahmat Jalol. Jalol. Malades, sovrinni bering to'y egalari. Otanga rahmat. Sabizning gaziga bosaverib. Ekkor qoyilman men seni quru sabiz yegib yuradi deb o'ylovdim. Joning bor ey. Avaz aka otangizga rahmat. Bugun brasok bo'layapti aka. To'ylarda hamma kurash necha bo'layapti. Qani, Boltabay Boltayev. Xorazm viloyati farzandi. Keling davraga marhamat. Birinchi tog'a kim bakaul? Nurullajon. Ikkalasini normalni yaktagi zo'r. Boltabay Boltayev keling davraga. Xorazm Jalol Botir bilan chiq davraga tez-tez. Arslan Polvon siz ham davraga chiqing tez-tez parangiz bilan. O'rtoqlar vaqt ketyapti. Avaz akaning oshishiga borib, to'yxonada turib olib mazza qilishimiz kerak bugun. G'ayrat qilinglar o'rtoqlar. Alisher, Xorazm davraga davay. Kim bilan ko'rishgan bo'lsang chiqib kelaver tez-tez. Jura Polvon kim bilan ko'rishdi? Erkin Buxoro chiq. Hammasini tanishtirganman, hammasini sovrinni aytganman. Nurulla Polvon, birinchi tog'larni o'rtaga olishtirasiz. Sheraljon, o'rtada turing. Hamma polvon tavoqlar o'rtada olishadi, chekkadan tomosha qilamiz. Davraning chekkasiga chiqarib bosqan harom, nechiyaga bir piyola suv. G'ayrat qilinglar, blogerlar o'tirib olinglar, o'tirib yotib olinglar kerak bo'lsa. Bizning Abjosh qayoq ketdi? Davraga e'lon qilingan bakaullar chiqsin, hamma o'tirib tomosha qilsin. Iltimos. Bunday xotirjam, bunday chiroyli ob-havoli kurash gapni ochig'imi oxirgi yilda ko'rganim yo'q, bir yil ichida. Avaz akaga bitta qarsaq chalib qo'yinglar akalar. Avaz aka ming rahmat sizga, ming. Buxoro erkin olishyaptimi chiqib? Tez tez chiqib olishing. Kim naparningiz? Jo'rami bakauliniz kim? Sherbek, kim mana ular bakaul? Bu yoqqa aziz, bu yoqqa kelib olishdir. Shonazarov. G'ayrat qilinglar, bakaullar, polvonlaringa qaranglar, keyin qilasizlar dom sovetlaringni. Davay. Boltabay Boltayev davraga keling, Sherali polvon kutib qoldi sizni. Botir polvon, xorazmlik Jalol polvon. Halol olishasiz. Nechiyaga umid ham qilib o'tirmang, to'y egasini oldiga borib ham o'tirmang. Jalol polvonni bitta olqishlaying o'rtoqlar sovrin bilan. Sovrin muborak bo'lsin. Mana bu Kason xalqining fayzi, barakasi, obri mana bu yerda. Ot uchun ham bir saqarsaq chalinglar, mana oyratigan oti bor deb edim. Malades ey Avaz aka. Aylantir davrani uka. Otanga rahmat. Tuyalarni ham bir aylantiring davrani qarsaq chalib turamiz odamlar. Rahmat Avaz aka. Mana bugungi o'tkazayotgan bayramingiz butun xalqingiz urug' avlodingizga omad, baxt bo'lib eshigingizni taqillatsin. Hech qachon yomon kun ko'rmang aka. Bu sizning kurashga qo'shayotgan hissangiz, millat tarbiyasiga hissa qo'shish. Mana odamlar, aroq bersangiz ham bo'laydi. Quridan quriga Jamshid bazmin qilsangiz ham bo'laydi. Yo'q. Bir yerda polvonlar kashf qilinadi, sog'lom avlod yaratilinadi. Avaz akada yigitlarda albatta Xudo ham olqishlaydi. G'ayrat qilinglar.
Sherali palvon bilan Baltaboy Baltay boshlang. Zoti e'lon qilingan, aytilingan. Xolalar balas. Hayla savriningiz oyratigan ot aylanayapti. Nurulla palvon, blogerlar o'tirib olinglar deyapman men sizlarga. Blogger video o'tirib ol, odamlar tomosha qilsin. G'ayrat qilinglar. Jamshid polvon davraga keldi. Qasam beqiga de seni. Bitta qarsaq chalinglar o'rtoqlar, men shu polvon nimagadir? Xush kelibsan. Kim olishsa sovrin qo'yaman, tovoq qo'yaman. Tovoqlarga 300 ming so'm Jamshid polvonning nomidan keldi. Avaz aka. Jamshid polvon de ham Olimpiya chempioni bo'lsin. Ma. Rahmat Jamshidjon. Hurmat uchun, e'tibor uchun tez-tez kissam akaman. Polvonlar o'rtada qolishinglar mayli. Endi odamlar haqi bor. Nima so'rasa bajaramiz bugun. Biz xizmatdagi odammiz. Jamshidjon, omadingni bersin uka. G'ayrat qilinglar yigitlar. Endi ko'p xalaqit bermay o'tiringlar hammalaring. Alisher Palvon Xorazm. Meni oldimaki, soyib berib o'tkazib ber shularni, meni oldimaki olishsin, men ham tomosha qilay bitta. Rahmati Isat polvonni ukasi Akram polvonni nomidan tovoqlarga 100 ming qo'shan keldi. Akajon rahmat sizga. Polvon bovoning ham ruhi shod bo'lsin. Mana kim chim chiq Nurbekmi? Zotini e'lon qildimi bularning? Sherbek. Bobish polvonning hisobidan 100 dollar bor. Mana mana yerga olishinglar ikkovlar. Hay mana yerga. Sherbekjon mana odamlar ham ko'rsin. G'ayrat qilinglar polvonlar. Fazliddin polvon bilan Alisher polvon kelsin davraga. Xorazm, Alisher, Qashqadaryo. Xolal deganlar bitta qarsaq chalsin ey. Ana Qashqadaryo! Mana Qashqadaryo! Mana Avaz polvon otanga rahmat ey. Malades Botir. Gulduros qarsaq bilan zotini beringlar Anvar aka. Ming rahmat senga Botir. Shuning uchun ham kurashdi odamlar yomon ko'rib qoluvdi. Nechta uchun? G'irrom uchun, tanish bilish uchun. Otaga rahmat, ke, Fazliljon. Zotin qo'yilgan ekan uning, aytilgan. Soyibjon, mana shu yerga olishtiring. Shunday, Soyib seni aytganing aytgan, deganing degan. Surxondaryo Zohid kelgan bo'lsa agar Avaz akamini men 1000 dollar qo'yamiz. Mana o'g'il bolachaga men 500 dollar qo'yaman, Avaz aka 500 dollar qo'ya. Bitta qarsaqcha olinglar agar bor bo'lsa. Hech qaytadigan joyim yo'q O'zbekning kurashining rivoji uchun. Halollar bo'lasan.
Alisher. Ne kara? Alisher Fazlidan beqara ekan unga. Yerga tushgandan keyin qo'yib olib olishgin. Halol bo'lasan, ol. Sohibdan kerak bo'lsa o'zi ham chiqaveradi luboyiga. Nurulla qarang, polvon siz polvonlaringizga. Aka siz katta polvonsiz. Shu yerda bütün polvonlarning shani uchun javobgarsiz. Fazlı, yaşlı gengdi bir yesle uka. Her toyda kaytıp gitme bir yapışkanı. Seni brasoklarında sağı ne yapız biz? İşemme ekkemesen özün internetten çıkarıp gör kuraşlarında. 90% brasok kılaydın. Kaç kadar alık palvanlar, sizler kaçan geçe paylap ömürlerinde utkazasılar bana. Bir kılın özü 50 kekirip koydun. Çık zorga zor bulasın. Bunun bari menga o'xshagan o'lik tupaylab o'tiradi. Qachon chiqib yiqilib beradi. Yo'lga chiqqandan keyin bir 500 ming pul top. Ketadi vijdonini yeb deb meni kutib o'tiribdi. Men ham pensiyaga chiqdim, chiqmayman sizlarga endi. 19-20-chi yillar kuni Surxondaryo Muzrobotda katta kurash bor ekan o'rtoqlar. Hammani taklif qilamiz. Kurashlarni yaxshilab yozib olinglar polvonlar. Ertaga Qamashi To'qboy Berdoli qishlog'ida nihoyatda katta kurash. Shu yerga meni majburlab urib-urib borib bakovulliga qo'yayapti. 13-chi kuni G'uzorda Oqtoshda juda katta kurash. Unda ham o'zim bakovulman. 19-chi kun Chiroqchida ham men bakovulmishman, az bir ikkita odam to'g'rayapti. 28-chi kun Merakida ham to'yxatlargacha yozibdi bakovul Norka Jalil deb. Bitta qarsaqcha alinglar menga ham qarrigan chog'imda. Ey rahmat, polvonlar so'kkan mini odamlar yaxshi ko'radi meni. Halol bo'lasan. Sheralı polvon, bolta polvon turib-turib bir-birlarini hurmat qilib olishinglar. Rahmat sizlarga. Agar zotgan bo'lsa, xohlagancha zot qo'yamiz, aziz avaz akamdan kelishganmiz. Lekin faqat bizga brasok kerak, xalqqa brasok kerak. Halol kerak. Jura. Ikkovining ham soqoling bir adashib ketyapman. Boskaziga ikkoving ham. Erkin polvon ham sovg'a emas u. Buxoroda juda ham zo'r, mashhur qo'yib olasan, maladies. Uchinchi noyabr Samarqand Pastarg'amda Jonka Erkin Kazakovlarni qishlog'ida katta kurash. 3ta toy, 5ta hukkus. Halol bo'lasizlar polvonlar. Fazli, odamlarning ichiga harom. O'rtaga yiqitasan. Halol. To'rt marta nechiyaga zot bermasalaring, 5-chi marta yiqitgich bo'ladi polvonlarimiz. Harakat qiladi, o'zini ustida ishlaydi. Buni hamma to'yda nechiya qilib 500 dollar, 400 dollar bersalaring u har kuni keladi to'yga. Halol bo'lasan beramiz. Menku zotga aralashmayman, halol haromda aytaman. Iltimos qilaman, faqat halol polvonlarni ko'paytirishimiz kerak. Qo'y, qo'y, qo'y balov. Arslon, Nurbek, sizlar eng shu kecha kunduzda mamlakatda
taniqli polvonsizlar, sportchilar, g'ayrat qilinglar. Bularda bakavli soyibmi? Ha, ana shu yoqda olishasan bo'ldi. Bo'ldi. G'ayrat qilinglar polvonlar. To'y egalari diqqatiga Soyib polvonning zotini yozib qo'yinglar, berasizlar. Xizmat ko'rsatgan bu kurash davrasida ham, Qashqadaryoda ham, O'zbekistonda ham. Nurulla polvonning sovrinini berasizlar, ko'ngillaringdan chiqarib. Keyin Sherbek polvon mana Qamashidan kelgan sport maktabida direktori. Shu chovining ham alohida sovrini bor. Yozib qo'ying Anvar aka. Nima atagan bo'lsangiz, to'ydan mana xizmat qilyapti hammasi jon jahdi bilan. G'ayrat qilinglar polvonlar. Tanishtirilgan polvonlar hammasi chiqqanmi davraga? Azizbek. Malades, Jura. Ha. Sherali Jurayev, Boltaboy Boltayev, Jaloliddin Manguberdi bilan Buyuk Sarkarda Amir Temirning nevarasi olishyapti. Bitta yaxshi qarsaqchalamiz, shular nasib bo'lsa yiqitadi bugun. Xalqning olqishi ham kerak polvon uchun. G'ayrat qilinglar. Jura polvon kasbidan. Otanga rahmat. Erkin polvon Buxorodan. Otanga rahmat, sening ham halol polvonsan. Yosh polvonlarni endi hamma biladi bular. Arslon bilan Nurbek O'zbekistonning kelajagi. Fazliddin Alisherni butun yer yuzi taniydi. Amerikadan so'rang, Alisher kim deb? Inglizchalab gapiradi. Very much deb. Love you very much, Mr. Alisher deydi. G'ayrat qilinglar. G'ayrat qilinglar, g'ayrat qilinglar. Blogerlar. Keyin mana shu kurashga taklif qilinadigan nomdor polvonlarni hozir odamlar fikrini buzayapti. Men to'yima kelsang 100 dollar beraman olishmasingdan deyapti. Ilohim kelmasin, o'zi hozirdan uni biz korrupsiyaga urg'atib qo'yayapmiz. Bitta qarsaqcha olinglar, ular o'zi kerak bo'lsa kelib olishsin. Yiqitib olishsin. Fazliddin bilan Sheral tug'ilgan ekan ham Qashqadaryoda. Ey otalaringa rahmat ikkovining ham. Yana ham gapirsa, qachon taylaydi Fazli olishdi, Sherali qachon taylaydi olishdi deb mendan so'raydi. A chiq bo'lmasa mana o'rniga luboying. Zo'r ekan olishaversin-da qandini ursin.
Bunaqası qarşıda barmısada. Şu atrafta deyip eşittim. Balkım kegandır, keler balkım yana 15-20 minutta. Agar davraga keçigip kegan Surxondaryolik Zohid polvon bo'lsa, aytganimiz bitta so'z, lafzimiz bitta. $1000 sovrin qo'yamiz, kim chiqsa ham. G'ayrat qilinglar. Sheralimini har kuni olishadi Zohid. G'ayrat qilinglar polvonlar, g'ayrat qilinglar. Butun xalq sizlarni yaxshi ko'radi. Eng asosiysi sizlarni prezident yaxshi ko'radi. Chunki sizlarning sharaflaringa madhiya yangraydi, bayroq ko'tariladi. Millat bu yerda taniladi. Avaz akaning xolasi Hamzani nomidan 200 ming so'm tovoqqa qo'shan keldi. Bitta qarsaqcha olib qo'yinglar Avaz akaga ham rahmat. Anvar aka 200 ming qo'shan kelyapti. G'ayrat qilinglar, g'ayrat qilinglar. Anvar aka mang. E'lon qildim xolasini o'g'lidan. Hamza degan yigitdi. Alisher Fazliddin o'rtaga. Foydasi yo'q u yerda ushlatib yotmanglar. Chisto ursang ham xoram deyman. Bakaul bor o'rtadagi bakaul juda adolatli bakaul. Sherbek. Mening ham ukam, ham farzandim, ham ishonchli tayyorlab kelayotgan bakaulim. Sherbek Soatov, Davud polvon, Elbirs polvon, Dilshod polvonlarni kenja ukasi. Bitta qarsaqcha olib qo'yinglar. Xuddi Nurulla soyiblarday bular taniqli yigit. G'ayrat qilinglar. Kasondan keyin Baxtiyor polvon degan polvon bor, meni yaxshi ko'radigan, hurmat qiladigan, Bahrom degan o'g'li bor. Shu yigitga ham bir qarsaq chalasizlar, hali qiziqib ketsa bitta yaxshi sovrin ham qo'yishdan qaytmaydi. To'xta, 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 bu yoqqa kel. Bakaul bor, shoshmay tur. Xalq bor bu yerda, to'xtab tur. Xalq. Bo'ldi zotini bering. Men xalqdan, xudodan qo'rqaman. Bering zotini. U bo'lsa, obisilar bo'yinlaringa. Halol zotini bering.
Yana olishasam mı? Rahmat. Bu toyda birov yiqitadi, ertangi toyda yana birov yiqitadi. Birov yiqiladi, birov yiqitadi. Hamma toyda hamma yiqitalmaydi. Halol. Nurbek palvon otanga rahmat. Yosh palvonsan, o'sib kelyapsan. Uni bo'skin Qashqadaryoga xizmat qilgan. Halol bo'lasan. Polvonlar sovrinni beringlar. Anvar aka qattiq turing o'yirga, g'irrom aralashmasin. Juda qattiq turing. Tuya elaka qolganda bo'kirib qolmasin. Otanga rahmat. Odamlar yiqitadimi ekan? Qattiq turib qo'ysa teng-tengi bilan. Bitta qarsaq chalinglar o'rtoqlar mana. Yaqin to'ylarda bunday birosoqlar ko'rganlaring yo'q. Avaz akaga rahmat. Bak nadir mi? Az tuyu geçtim bırak sürek. Yakka bak nadir. Yakta gindi kiyip tayar bub kide uka. Seni halk yakşı kureyken minimiz. Bitti karsak çalınlar manışı yakka bak nadir de yakşı kuretigenler. Min yaman kuremen. Anvar aka, davra savumasın. O'ng qo'limda Yakkabog'dan Nodir palvon. Chap qo'limda Sunnat pomig'dan otanga rahmat. Men seni bir hafta bo'ldi yaxshi ko'rganim. Bundan keyin ham ta'ayinib qolma, soqolingni o'stir. Ikkovga 500 ming so'm puli bor, halollab olasan. Ha, Anvar akani oldiga borib olishasan. Ko'rdingmi? Davay shu yoqqa tez begom. Hakam Anvar aka o'zingiz. Baris ke. Ya endi men qaranglar. Sizlar o'tiringlar olishtirdim. Rahmat sizlarga. Sal vest to'g'ri kelsin, men seni bunga qo'yib bersam, ke Baris. Bo'ldi o'tirib tura, meyli qul, men seni chaqirganim yo'q. Men olishmaganlarni o'zim bilaman, ko'zim bilan ko'rib o'tiribman. Norka aka, Parka aka deb o'tiribdi, ko'rish. Akalar eshitamiz. O'ng qo'limda kason farzandi. Qahramon palvonga bitta qarsaq chalinglar. Chap qo'limda Yakkabog' farzandi, Baris palvon. 100 yoshar qo'chqari bor, 500 ming so'm puli bor. Bularning bakavli Eshonbog'im qani charchagan bo'lsa ham, ko'rish. Ana shu yerga olishasan, qara Eshonbog'im halol haromini aytdi. Tez bo'l, Barismisan, Yelsinmisan, menga farqi yo'q. Doy tez bo'l. Avaz aka. Avaz aka. Italiyada jahon chempionatida kumush medal olib kelgan. Shu yigitga bitta tovoq atang. Yes.
Boshqa viloyatdan kel joning boring. Menga Qashqadaryo kelma, Surxondaryo, Buxoro, Xorazmdan kel. Navoiy ham kelsin mayli, Samarqand ham kelsin. Samarqand jonka bo'lsa ham kelsin, erkin bo'lsa ham kelsin, kel. Endi yana bir oydan keyin Surxondaryo zohid bo'lsa ham kelsin deyman uka senga. Bitta qarsaqcha alinglar Qashqadaryoliklar ey. Ha, aziz yo'q mu polvon? Muhammad. Bu Yakkabog'dan-ku Muhammad. Chaylashadi. Nima turing polvonni olishtirak. Baris ko'rishding. Sening qanday kayfiyating, ey soqol? Sen bu yoqqa da bir. O'zim topib kelaman bo'lmasa o'tiraver. Davay olishtiringlar meni tanishtirganlar. Ishon bo'l, g'ayrat qiling. Siraga rahmat ey polvonlar shu bugun. Bir qadam ham davraga oldinga chiqmadilaring. Hech kim sizlar etarmadi ham, qamchilamadi ham. Rahmat ey. Qoyilman. Yo'q, hamma kurashgan yo'qda bari bir xili to'ymag'ich to'ymaydi. Ha? Jamshid qandaysan? Xorazm Jalol olishdi-ku yangi kim bilandir. Rashid kayfiyating yaxshimi? Bir duo olmaysanmi Qashqadaryodan? Niye? Kim umuman olishmagan, tovoqqa olishmagan? Sen oting kim? Ke. Kel, qachon katta palon bo'lasan sen? Menga qara. Suhrobga olishasan. Oshinang bo'lsa ham, amaking bo'lsa ham olishasan. Tumaning qayer? Kason tumanidan. Meliqul palvonga bitta qarsaqcha alinglar o'rtoqlar. Chap qo'limda Yakkabog'dan Suhrob palvon. Bekasining savrini Sherbek. 1 million so'm puli bor, bitta qarsaqcha alinglar ko'rish. Bo'ldi. Menga qara, katta palvon bo'lish uchun olishish kerak. Bo'ldi. Endi yalinish yo'q, chiqasan olishasan, tamam. Zotni biz qo'yaveramiz. Sherbek qarab tur bo'lmasa, bularga siz qaraysizmi? Yaxshi. O'lmas. Sen Rashidga chiqasanmi, Surxondaryo Rashidga? Rashid. Mana uni qara, rangingni qara. Tez chiq. Otanga rahmat. Menga qaranglar. Bu yerda o'tiraversalaring, birinchi tovoq palon bo'la olmaysizlar yana 20 yilda ham. Chiq zo'r-zo'riga erkaksan-ku. Urama duxun. Ukkor. Keqan. Qoyilman. Avaz aka. Man Shikoga men besh ketdim. 500 mingi bor. O'ng qo'limda chiroqchi, chiyal o'lmas. Pomiqdan burgitali quchoqlashib ko'rishasan. Bitta servisi ham bor 500 ming bilan. Halol haromini. Xalq emas aka siz qaraysiz. Javobini berasiz Xudoni oldida. Shu yerga olishadi. Tak, olishinglar. Sherbek, sen kimga qarayapsan? Mana yoqqa kelsin. Ikkalang. O'lmas. Mana yerga olishasan, hayli amaki qaraydi senga. O'z sizlarga bakaul kerak emas. Bular halol polvonlar. Baxtiyor polvon. Halol qaramini o'tirgan joyingizda aytasiz. Bir ko'rishaylik. Baxtiyor polvonga bitta qarsaqcha alinglar, kasonliklar. Shuncha polvonlarning ustozi ham rahnamosi. Ming rahmat Baxtiyor aka sizga. Mana shu ikki polvonni halol haromini aytasiz. G'ayrat qilinglar. Endi hamma polvon kiyimini kiysin. Avaz akaga ham rahmat. Shuncha oyog'ini tirab 4 soatdan beri zot beryapti. Chiqib ham yotmanglar, xafa ham bo'lib yotmanglar, men qo'ymayman. Gapim bitta. Avaz aka qo'y desa ham qo'ymayman, bo'ldi. Shular yiqitadi, keyin omon beramiz. G'ayrat qilinglar polvonlar, hech armoni qolmadi.
Avazakaga odamlar bor paytda bitta duo berayin. Keling avazaka davraga. Olishir. Odamlar ham g'irromiroq bo'ladi, orqaroqda ketib qoladi. Ko'pning duosi ko'l bo'ladi. Aka shu yurtni farzandi ekansiz, birinchi o'rinda mani butun xalq nomidan, butun el nomidan shunday toza kurash tashkil qilganingiz uchun mana shu xalqni ichida bu yilgi qilayotgan dehqonchiliklaringiz hammasi uchun sizga katta rahmat. Davraga Nortoji polvon Saimovni taklif qilamiz. Anvar Ergashovni taklif qilamiz. Odil Karamatovni taklif qilamiz. Baxti polvonni taklif qilamiz, Baxtiyor polvonni. Abulhays Domilla To'ra polvon davraga taklif qilamizda bitta duo beramiz. Kelingizlar bolalar. Marhamat bitta qarsaqcha olinglar shu polvonlarimizga. Oltin omo duo degan o'rtoqlar. Bugun hamma narsani chin yurakdan bergan ekansiz, sizga Xudoni o'zi yetkazsin. Faqat omad, baxt bu beshigingizni taqillatsin. Boshqa narsa tilamayman men. Boyligi Xudo beraveradi asta-asta. Kelingizlar oqsoqol bolalarimiz. Abdumo'min Pollon Boyto'rayev davraga kelsin. Abdumo'min Pollon Boyto'rayev keling davraga. Baxti polvon Kason keling. Matjon aka davraga keling. Matjon. Meni kasbdoshim ekan keling. Mamatqul aka, Mamatqul aka o'zi asosiy shu kurashning Kasonda bosh tashkilotchisi, asoschisi aka. Keling aka. Kelingizlar. Akalar. Bo'ldi. Shu tonlarni Avaz aka bilan Qashqadaryo viloyatining Milliy kurash federatsiyasining ijrochi direktori Faxriddin Umarov kiydirsin kesin. Davraga keling Faxriddin Umarov. Bitta qarsaqcha olinglar, kurash uchun davlat oldida javob beradigan odam Faxriddin Umarov. Faxriddin Umarov, marhamat, keling davraga. To'yda egasi bilan kurash federatsiyasi ijrochi direktori. Mehmonlar tonini kiydiringizlar. To'ylar muborak bo'lsin. To'ylar muborak bo'lsin. Mana bunday to'y, bunday yaxshi kun mana shu yaxshi odamlarga nasib qilgan. Hammaga nasib qilsin shu to'yimiz. Amin, Alloh akbar. Tonlarini kiydiringizlar. Davay. Bobolar sizlarga havasimiz keladi. Bizlardagan bolalarimiz, nevaralarimiz sizlarda chempion bo'lsin. Dunyoni zir titratsin. Nortoji Saimov haqida men kitob ham yozganman hali, o'ziga o'qib beraman. Mo'min polvon Boyto'rayev dunyoni titratgan. Mana mehmonlarimiz hammalaringiz. Kason xalqining birdamligidan, ahilligidan mana shunday chiroyli to'y bo'layapti. U men degani bugun kelaman, 2 soatda ketaman. Sizlarga katta rahmat. Federatsiya rahbari mana. Tun muborak bo'lsin. Birog'iz qisqagina omin ding. Nurkajon sizga katta rahmat. Avvalambor to'yni juda yaxshi olib bordingiz. Men endi mana bu yig'ilishimizning asosi maqsadi hurmatli aziz shu Arziqil polvonning xotirasiga bog'ishlangan mana bugun hamma polvonlarimiz bu Xorazmdan, Navoiydan, Surxondaryodan, O'zbekistondan butun otalgan polvonlar yetib kelgan. Iloyo Arziqil polvonning yotgan joylari jannatdan bo'lsin. Qolgan umrlarini o'g'illariga, farzandlariga bergan bo'lsin. Shu yerdagi o'tirgan o'rtoqlarni ham hammasiga shunday yaxshilik kun nasib qilsin. Hammaga sog'lik, salomatlik tilaymiz. Dunyomiz uchun elimiz omad bo'lsin-da, hurmatli prezidentimiz ham sog' bo'lsin, salomat bo'lsin. Katta rahmat, amin, Alloh akbar. Hammamiz to'yda uchrashaylik. Menga kiringizlar,
100 yıl yaşayınızlar, 100 yıl toyda uçuraşayık. Rahmat. Alışınla palvanlar tez. Ha. Alkışlayımız, karsakçalamız, alışamız. Ha. Babuş, Yakkabog Muhammad'ni kim balaytchiga? Yakkabog Muhammad keldi bu yoqqa. Yaktagingni olib keda, kiyib. Kiyinib bir keda Yakkabog Muhammad. Sen chiqasanmi, kel. Muhammad Yakkabog. Bosh uchovingdan to'rtovingdan birovingni tanlaydi, o'tirib tur. O'tirib tur, o'tirib tur. Luboyingni tanlaydi, faqat o'tirib tur. Hurmating, izzating. Muhammad, mana seni balaychiklaringning men e'tirozi talabini qondirayapman. Kim mana shu to'rttadan birovga tayla. Endi uka chiqmasang, olishmasang o'zing bilasan. Kelek kar, karsak çalınla bulamazı. Cigit misen cigit eken. Hayret kıyla balonlar. Balonlar tikka tikka alışınla yatıp amayınlar. Turta odan bravın tenleme çapa karıp duramın. Aleyhin silege rahmat. Yok. O'ng qo'limda bobish. O'zingiz bakavul bo'lasiz. Kel, yur. Fermerlarga bitta qarsaqlar chalinglar ey. Narti balanddan Bobur fermerga bitta qarsaq chalinglar. Muqim polvonning akasi. Aka, ullaringiz jahon chempioni bo'lsin, akademik bo'lsin-da, sizning soqolingiz o'sganda bobojon deb hurmatingizni qozonib yursin. O'ng qo'limda Turkman farzandi Pomiqdan Ro'zimurod Jujju. Bitta qarsaq chalamiz o'rtoqlar. Muhammad Yakkabog'dan ikkovining zoti fermer boboning nomidan 100 dollari bor bobishdi o'zi bakavul. Sherzoddan ham 500 ming. 100 dollar 500 ming. Ya o'zingiz berasiz halol haromini. Mana yerga olishasan ey. İşem bağı karan. Bana işem bağı karan. Zatı özünüz biraz. Yıkıtsa, yıkıtmasa ki kimse görürüz. Hale, alışı. Şey. Davranı sağıtsaların kiçkine kiçkine palvanlarına tavak koyu ver hemen. Oh, ha. Mayla. Davay, belma bel qiling. Hech kim quruq ketmasin. Birov bir tomonga siljitsin, iltimos. Mayla, yiqilganda yer ko'taradi. G'ayrat qilinglar palvonlar. Bularni ham belma bel. Qani hakamlaring? Fazliddin. Hozir noyabr oyida dekabrgacha olishasan bu turishdan. Olish nima qoidaga amal qil, menga aql o'rgatsan, ikkita to'ydan beri sen. Soyib, masalaga qara. Bitta qarsaq chalinglar ey. Otanga rahmat, zotini bering.
Polvonlar. Gayret kıyınlar, gayret kıyınlar. Ne mazat koyulgan? Bir tüye koyulgan ha? Beş kol ruhsat mana. Agar şundayım halktan narazı musalan uzlayın bilesler. Şuraptır sahip. Beş kol. Kiyin hikayen bir bir piyala su ver ketirsin. Bilemen. Bunu bilemen tanıyman. Ya bilemen. Kani palonlarınız sizin işin bu. Kaysın. Çıktı mı bana o? Avazaka. Ne madde isman şu hikayoga? Ha? Erkin Balvan Çırakçı'dan özün karayı ver Nurullah senem dünyanın hemme içimini içelesin. Çap kolumda Cesur Balvan Bakavullar kim var bu şey? Şerbek var mı Balvan'ın? İşen bu. İşen bu. Palvanınız var mı yok mu? Kim? 500 bin son bitti servisi var. Halalla balasan. Huday Palvan şu tuyegelerini karındaşı Nartı Çukur'dan. Kop gitmesin armanda. Bahram kanı sahip. Kurş. Geç geç kiyimin geç. Yür. Ha. Polat'dan bir Farhat degen veteran polvon bar edi, yok mu? Öldü deydi, vay vay. Ularga nima taqib qo'yinglar? Bir ho'kiz 500 ming Ne sahip, öz toy degesi körüşsün, özümüz biladı. Ha, bizler endi uyak bir yakı arılışmayık, avazak eğer atagan pataganı bulsa kararsın. Çünkü Bukhara'dan gele yaptı bir palvan, neçe yüz kilometre basıp, keyin halal alışı yaptı. İki an zaten de ettim mi? Yür. Şehirge. Çarı. Anvaraka. Manuş keçi gibi kap gitken egen ikele palvanga 300 bin som zatı var. Çağrı palvan. 500 bini var halalla balasın. Atın kim? Sardar. Sardar Çırakçı'dan. Anvar. Anvar Pamuk'tan. Çağrı kara. Tağı. Davay. Boldu başka palvan alışmaydı agar. Ya şu pul atılık parkat yok busa. Hürmetli tomoshabinlar. Qarsaq chalib turmasalaring tovoqlar yiqitmaymiz deyapti.
Qarsaq çalamız agar xalqımız ey! Qashqadaryo! Avaz aka otangizga rahmat ey! Maladies! Qolganlarga o'rtoqlar, 10 minut vaqt. Yiqitsang yiqit, yiqitmasang chiq yo'qol. Tamam. G'ayrat qilay. Sherali polvon otanga rahmat, sovrinni topshiringlar otini. Keling Jurayev. Sherali Jurayev keling. Xalq bitta qarsaq chalinglar. Shunday kunni ko'p kutdik-ku. Sherali to'g'risi o'zingni yomon ko'raman-da, kurashingni yaxshi ko'raman. Malades. Meni ham yomon ko'raman-da deydi, sizni o'zi yaxshi ko'rmayman deyapti. Bitta qarsaq chalinglar, bizni yaxshi ko'rishing shart emas. Malades. Qashqadaryo malades. 5 minut vaqt qoldi. Yiqitganing yiqitding, yiqitmaganing shu gap. Ey mana o polvon mehnat qilib kelgan. Sherali Jo'layevni olqishlab turamiz. Olishib turinglar hozircha, olishib turinglar. 5 minut. 5 minut. 5 minut. Qashqadaryo bitta qarsaq chalamiz Sherali Jo'rayevga. Rahmat. Katta rahmat. Kim qirtillayapti? Chiroqchi? Qo'l qaytarmadi, janjal qilish kerakmi? To'yni buzish kerakmi? Olish. Olish ey jujju. Go'lasan qo'l qaytarma. Chori. Ayamang. Olish, olish, olish. Yopishqani arslonday tashlanqani. Quchoqlashsam mı yo'qmi? Fazli. Nimaga Sherali bilan Boltaboy Boltayevni kamchiligi bormaydi? Xalq va quloq soda xalqning senim taklifiga. Xalq seni yaxshi ko'radi. Olish. Men ham yaxshi ko'raman. Bir quchoqlash osmon uzilsa uzilar. Davay. Ushlat. Halol. Bo'ldi-ku. Otanga rahmat. Hayda. Hayda mana Makedoniyaga hayda. Malades bitta qarsaq chalinglar shu yigitga. Bir quchoqlashinglar. Soyib, davay quchoqlashlar. Juju borib o'tirib turasiz, chaqiraman ertaga. Ertaga seni qo'yaman, chiqib tur. Meni kim bosqanini men ham yaxshi bilaman, savodim bor. Chori ham tentak emas. 5 minut vaqting qoldi, o'lmas. Yakka bog' anavi kason 5 minut vaqting qoldi.
Muhammed, Bakaulun kim? Kucaklaştırınlar. Senga rahmat tukka, men shuni osmonga aylantirib buryapsan. Avaz aka. Hurmatli polvonlar, eshitinglar. Avaz aka, to'xtang. Xaloyiq, polvonlar to'xta. Olishayotganlar to'xtanglar. Omin, Allohu akbar, kurashimiz tugadi. Mana men 15 minut deb edim, 45 minut olishtirdim. Hamma uchun rahmat, shu to'yga kelganlar, hammasi to'yxonaga soat 4 ta oshga. Hamman to'y ketgansin. Sizni tabriklayman, bo'ladi. Bundan ortig'i ortiq.